mutola vaqti tohir malik odamiylik mulki axloq kitobi suhbatimiz davomida payg'ambarimiz alayhissalomning xulqlaridan bahramand bo'lish haqida yana ko'p fikrlashamiz inshaalloh endi har birimizning boshqalarga va boshqalarning har birimizga bo'layotgan va bo'ladigan ta'sirimiz haqida ham gaplashsak avvalo bir rivoyat abdurahim ismli bir yigitning go'zal otiga mahmud ismli yigit ishqiboz edi sotkin deb ko'p yalinardi ammo abdurahim uning iltimoslarini rad etardi oxiri mahmud otga makr hiyla bilan ega chiqishni ixtiyor qildi keksa va xasta odam qiyofasiga kirib abdurahimning yo'lini poyladi so'ng go'zal otga minib o'tayotgan yigit qarshisiga chiqib yalindi ey marhamatli o'g'lim men manzilimga yetolmay qoldim qaragin ehtimol yana ozgina yursam jon taslim qilarman menga rahm qilib otingga mingashtirib ol haqqingga duolar abdurahim uning makrini anglamay otiga mindirdi mahmud esa uni yiqitdiyu otni choptirib qochdi sal nariga borgach to'xtab mammallik bilan dedi ey nodon sen meni tanimading men mahmudman otingni sot deb qancha yalindim sotmading ana endi otingdan umidingni uz abdurahim uning gapini eshitib dedi mayli otni senga berdim lekin bu qilgan ishingni birovga ayta ko'rma chunki bu aldamchiliging hiyla nayranging xalq orasida tarqalsa ko'p kishilar sening yaramas yo'lingga kirib ketishlari mumkin u vaqtda birov birovning holiga rahm etmaydi xalqimiz orasida shafqat marhamat muruvvat kabi go'zal xislatlar yo'qoladi aldamchilik mug'ambirlik va insofsizlik kabi yaramas illatlar avj oladi o'tinaman qilgan ishingni hech kimga aytma men ham yashirin tutaman bu xitob mahmudga ta'sir qilib iziga qaytibdi uzr aytibdi abdurahim esa otni unga sotishga rozi bo'lib oralarida do'stlik qaror topibdi qissadan hissa har birimiz qanday ishni qilmaylik kimgadir o'rnak bo'lishimiz ehtimoli borligini unutmasligimiz kerak o'tmish jamiyatda dinga qarshi xuruj boshlaganida eng birinchi ziyolilarni ishga solishgan edi ziyolilar dindan chiqib yomonlik namunasi bilan ommaga o'rnak bo'lishgandi shu bois ayniqsa jamiyatdagi taniqli odamlar har bir gaplarni o'ylab gapirishlari har bir qadamlarni o'ylab bosishlari taqozo etiladi agar kimsa zalolat sari qadam tashladimi bilsin kim, faqat o'zi gunohlar olami sari ketmayapti qaysi bir omi ham unga ergashyaptikim uning gunohi ham zimmasidadir axloq tarbiyasi o'zimizni yaramas mayl havaslardan saqlash tabimizdagi oliy fikrlarni taraqqiy ettirib harakatimizni to'g'ri bir nuqtaga yo'naltirishi demakdir axloq tarbiyasining g'oyasi insonlarning komil va go'zal bo'lishlarini ta'min etishdir xulosa qilib aytsak tarbiya inson tabiatining butun qobiliyatlarini muntazam mutanosib va kelishgan bir suratda orttiradi insonni xayrli maqsadlarga yetkazadi tarbiya haqiqiy hayot maktabida talabalarga ilm berishdir tarbiya insonlarni fazilatli jamiyatga foydali qilib yetishtirish uchun eng qisqa yo'ldir tarbiyaning maqsadi insonlarning avloddan avlodga taraqqiy ettirib insoniyatning umumiy yuksalishiga xizmat qildirishdir mazkur bobga shu tarzda yakun yasaylikda so'ng duo qilaylik alloh taolo bizlarni musulmon holda musulmon bir o'lkada musulmon ota onadan ulug' bir ne'mat ichida dunyoga keltirgan bu ne'matning qadrini qiymatini bilishni mukammal komil musulmon bo'lishni insoniyatga eng go'zal xizmatlar qilishni barchalarimizga nasib etsin bashariyatga eng foydali insonlardan bo'lishni ham nasib aylasin robbimiz huzuriga vazifasini bajargan uning sevgisiga lutfiga jannatiga jamoliga musharraf bo'lgan bir qul o'laroq bormoqlikni nasib aylasin tarbiya berguvchi tarbiyachilardan ham tarbiyani qabul etib unga amal qilguvchilardan ham alloh rozi bo'lsin Amin. yo robbil olamin sevgan suyganiga etar itoat bu bob ishq muhabbat tarifi uning hidlari uning xillari qalbdagi jilosi bayonidan iboratdir ishq muhabbat xususida ko'p va xo'p yozilgan donolardan biri muhabbat o'zi eski narsa ammo har bir qalb uni qaytadan kashf etadi degan ekan kishining mijozi har xil bo'lganidek uning ishq muhabbatga doir his va tuyg'ulari ham turlichadir shuningdek toqatlarining darajalarida ham tenglik yo'q demoqchimizkim kishi ishq va muhabbatni bir xilda anglamaydi va qalbi bir xilda yona qolmaydi bir kuni iskandar zulqarnaynga xabar beribdilar kim falonchi qizingizni sevib qolibdi sevib qolgan bo'lsa nima qilishim kerak deb so'rabdi podshoh uni o'ldirish kerak farmon bering deyishibdi birov sevgani uchun boshqa birov esa yomon ko'rgani uchun o'ldirilaversa dunyoda odamzoddan nom nishon qolmaydi-ku, degan ekan podshoh Ajab kim bizlar ishq muhabbat deyilganda ko'proq yigit va qiz orasidagi tuyg'uni tushunamiz shoroning ayniqsa bugungi shoirlarning satrlaridagi ishq va muhabbat shundan o'zga narsa emas holbuki ishq va muhabbatning qamrovi ancha kengdir avvallari ishq deyilganda ko'proq bandaning yaratganga muhabbat tushunilgan va qadim adabiyotda bu o'z aksini go'zal hollarda topgan yana ota onaga muhabbat odamlarning o'zaro muhabbatlari buni hurmat ham deb ataymiz ona zaminga ona vatanga muhabbat kasbkoriga muhabbat farzandlarga muhabbat hazrat alisher navoiy ishqning bayonini bunday tasvirlaydilar ishq porloq yulduzdir bashariyat ko'zining nuri ziyosi shundan ishq tovlanib turuvchi gavhardir insoniyat tojining ziynati va bahosi shundan ishq toli quyoshidir qayg'uli dillar tikanzori undan gulshan ishq balqib turgan to'lin oydir qorong'u ko'ngillar kechasi undan ravshan ishq keng dengizdir har to'lqini yuz aql xush kemasini g'arq qiladi u baland tog'dir har cho'qqisining o'tkir qirrasi ming zuq taqvo egasining boshini uchiradi ishq kuydiruvchi shuladir ko'pgina jon va ko'ngillarni hashakdek yoqadi ishq alangali chaqmoqdir ko'pgina jonu dillarni yolqini bilan kulqladi ishq ajdahodir olamni damiga tortmoq uning tilagi ishq qahrli podshohdir olam ahlini yoppasiga qirmoq uning maqsadi u har qancha qon kan to'kkani bilan zerikmaydi u har qancha odamni qon qilsa ham qoniqmaydi ishq yashindir aqlu din xirmonini kuydiradi u bo'rondir kuyganlarning kulini ko'kka sovuradi ishq shunchalar qaysarki uning oldida podshoh ham gado ham teng u shunday zulmkorki uning qoshida iflos fosiq ham pok til oshiq ham bir dunyo bozorining g'avg'osi va dunyoda bor hamma narsalarning savdo xonasidagi shovqin suroni ishq tufaylidir ahli shuoro agar so'zning nazm lazzatidan harorati bo'lmasa va she'rning ish haroratidan kuyishi bo'lmasa ularni nursiz sham va boshliqsiz to'da deb biling degan fikrni bayon qiladilar shu o'rinda qisqa bo'lsada o'tmish nazm gulshani xususida suhbatlashsak gap shundaki ayrim birodarlarimiz o'tmish nazmida uchraguvchi ishq bayonining barchasi allohga ishqni anglatadi deydilar bu unchalik to'g'ri tushuncha emas ko'p hollarda shuaro oshiq va mashuq hijronlarning bayonini berganda yigit va qizni nazarda tutadilar masalan qani shirim bilan layliki sendin noz o'rgansa qani farhodu majnun kim alarg'a ishq o'rgatsam ko'zim ravshanliyig'ida bo'lg'ay ey bobur basey qamliq agar qoshi bilan yuzin hiloli kunga o'xshatsam mazkur satrlar alohida sharhga muhtoj emasdir endi hazrati navoiy baytlariga diqqat qilaylik zohid senga huru menga janona kerak jannat senga bo'lsin menga mayxona kerak bu paytlar sovetlar davrida shoirni xudosizlar safida ko'rsatish uchun xizmat qildirildi sovet davrining nodon olimlari bu baytni ey bu dunyodan kechgan telba odam senga jannat va undagi hur qizlar kerak bo'lsa ola qol menga mayxona ya'ni restoran va undagi nozli qizlar kerak deb tushuntirdilar o'rislarda har bir odam o'zining buzuqlik darajasida aqldan ozadi degan maqol bor ehtimol ul aqli noqislar baytni chindan ham shu holda fahm etgandirlar ehtimol atayin buzib talqin qilgandirlar bunisi bizga qorong'u mazkurda shoirlar sultoni demoqchilar kim ey zohid sening bu dunyodan xususan ahli ayolingdan kethishingga sabab jannatdagi xurlar ekan mayli o'sha xur qizlar senga bo'la qolsin mening esa jannatga kirishdan umidim u qizlar emas balki ollohim chehrasini ko'rish sen jannat orzusida xayol qilib yuraver menga ma'rifat hosil bo'ladigan davra ya'ni olimlar davrasi kerak kechayu kunduz ko'p nafl ibodatlarni bajariladiganlarni obid derlar tarki dunyo qilib ibodatga berilgan taqvodorlarni zohid derlar to'g'ri jannatda yashamoqlik lazzati bor ammo chin oshiqlar uchun eng ulug' baxt yaratganni ko'rish chunki ollohning solih bandalariga jannatda ko'rinish va'dasi bor jannat yo'liga ollohni tanigan holda kirish shoirning maqsadi ollohni tanish esa ilm orqali bo'ladi hazrati shayx samadoniy boyazid bistomiy debdilar kim orifning kamtar darajasi kim muhabbat o'tida yonib tugangay bir karra ma'rifat halovati kishining ko'nglida firdavsdagi ming ko'shkdan afzaldir bu fikrda shayx hazratlari ma'rifatni jannatdagi eng oliy bog'dan ustun qo'yib firdavsni inkor etayotganlari yo'q aslida bu oliy ne'matga faqat ma'rifat egalari yetishadilar demak fikrda bu ne'matga erishish yo'li ko'rsatilyapti kim navoiy hazratlari mayxona afzalligini bayon qilganlarida shu muddaoni ko'zda tutganlar xalq orasida ayniqsa mayxo'rlikni xushlovchilar orasida qadim ay xalq <çalk> orasida ayniqsa mayxo'rlikni xushlovchilar orasida qadim adabiyotimizdagi may mayxo'rlik so'zlarini aynan tushunib o'zlari uchun fatvo o'rnida qabul qilguvchilar ham bor ayniqsa umar hayyomni mayparastlarning piri o'rnida ko'ruvchilar mavjud avvalo umar hayyomniki deb kelingan ba'zi ruboiylar u zotning ijodlari mahsuli emas ekan mutaxassislar u kishidan ancha keyin yozilgan ruboiylarni aniqlaganlar ikkinchidan ul zotning asarlarida ramz mavjud ko'pchilik may ich oqilu dono bilan ich satrini misol qilib keltiradi oddiy mantiq tarozusi bilan o'lchasak oqilu dono odam aroq ichmasa kerak agar ichsa ayniqsa nodon bilan ichsa u oqil va dono bo'larmikin atoqli olimlarimizdan alibek deydilar kim? kamina birlamchi manbalarni mutola qilgunga qadar umar Xayyomni mayparastlarning piri deb o'ylaganman abdurahmon jomiyning ey boda parastan dar i mayxona kujast ya'ni ey mayparastlar mayxonaning eshigi qayerda navoiyning kofir men agar qilmasam oshom qadah kabi satrlarni o'qiganimda bular ichkilikdan parhez qilmagan ekan degan fikrda bo'lganman vaholanki u azizlar jamiyatni amalparastlik nafsparastlik xurofot urug'chilik va diniy taassub natijasida kelib chiqadigan illatlardan davolashga harakat qilgan haqparastlar ekan jamiyatni sog'lomlashtirish fikrida bo'lgan ulug' bobolarimiz ichkilik giyohvandlikning hamma turlariga qarshi bo'lganlar yetuk san'atkorlar xususan qadim shuoroning asarlari o'qilganda uning ikki jihatini ma'no va suratini ya'ni mazmun va shaklini hisobga olish va ma'noning birlamchiligini yodda tutish kerak alisher navoiy hazratlari ma'no ahli ma'noga surat ahli suratga boqar deydilar bino barin asarni to'g'ri tushunish uchun uning ma'nosiga yetib borish kerak may so'zi va uning ma'nodoshlari asarning suratida kelganda ichkilikni bildiradi lekin ma'nosi kelganda haqiqat ma'rifati unga bo'lgan ishqu muhabbat va uni idrok qilgandagi lazzatni bildiradi bu holda may so'zi istiora tarzida badiiy o'xshatma bir so'zning ma'nosini omonatga olib boshqa ma'noda ishlatish qo'llanadi ya'ni may so'zi mazmunan haqiqat mayi ishq mayi va vasl mayi degan iboralarga teng bo'ladi bir narsani ikkinchi narsaga o'xshatish uchun asos kerak ishq mehru muhabbat bilan may orasida qanday o'xshashlik bor degan savol tug'ilishi tabiiy bu savolga abdurahmon jomiy lavomiy degan asarlarida javob berib bu o'xshashliklardan o'ntasini bayon qilganlar may o'zining asliy o'rni bo'lmish xum ichida o'zganing ta'sirisiz o'zidan o'zi qaynab o'zini ko'rsatishga harakat qilganidek oshiqlar ko'nglidagi yashirin ish ham tashqi bir sababsiz g'alayon qilib zuhur etishga intiladi may o'z zoti haddida muayyan bir shaklga ega emas qaysi idishga quyilsa shu idishning ichki shaklini oladi xuddi shuningdek ishq aslan mutlaq bo'lib uning zuhuri muhabbat ahlining qobiliyati va iste'dodiga yarasha sodir bo'ladi oshiqlar orasidagi tafovut ishqning zotiy xususiyatiga emas ularning ko'ngil idishiga bog'liqdir mayning ham ishqning ham siroyati ta'siri yalpi jarayondan iboratdir may kishining hamma a'zolariga ta'sir qilganidek ishq ham oshiqning qonu joniga kirib uning butun vujudini egallab oladi may o'zining ichkuvchisini, ishq sevguvchini mardu saxiy qilib qo'yadi ammo may masti pulni ayamasa ishq masti jonu jahonini boru yo'g'ini baxshida qiladi may ham ishq ham kishini botir qo'rqmas qilib qo'yadi lekin may botirligi oqibatni ko'ruvchi aqlning mag'lub bo'lishidan bo'lsa ishq shijoati haqiqat nurining g'olibligidandir birinchisi shaxsni falokatu halokatga olib boradi ikkinchisi abadiy hayotu saodatga boshqaradi may ham ishq ham kishi boshidan kibru havoni uchiradi va niyozu tavozuga tushiradi biroq ichkilikning oqibati xorliku razolatdir pok ishq natijasi izzatu sharofatdir myham ish ham sirni fosh qiladi asrlar davomida ayon bo'lgan haqiqatu ma'rifat sirlarini ishq yuzaga chiqargan may ham ish ishq ham kishini behud qiladi ammo may bexushligi nodonlik va g'aflatning eng tuban darajasidir ishq bexushligi esa sezgirlik va ogohlikning eng oliy martabasidir mayparast mayni ichgan sari yana ko'proq ichkisi keladi ishqparast ham ishq dardiga mubtaro bo'lgani sari yana ortiqroq berila boradi lekin ich kuchi borgan sari odamiylik qiyofasini yo'qotaveradi sevguvchining esa insoniy fazilatlari orta boradi may ham ish ham nomus hayo pardasini ko'taradi biroq ichgan o'zidan boshqani haqorat qilib xalqqa ozor berishdan uyalmaydi sevgan esa o'zgalar uchun o'zini xoru zor etmoqlikdan or qilmaydi demak qadim shuroning mayparastligi insonparvarlikdan nohaqlikdan mubarroq haqbaraslikdan, ilmu fan sevgisi yu ma'rifat ishqidan iborat ekan may va ishqning yuqorida zikr etilmish o'xshash jihatlari bo'lsa-da, ammo oqibat jihatidan ular bir birlariga tamoman ziddir mutloq lazzat haqiqat muhabbatida va uni idrok etishdadir may haqidagi so'zni hazrat sofi olloyor baytlari bilan yakunlasak kel ey soqiy muhabbat jomidan may xaridor ilgina bergil payopay ma'nosi shulki, ey soqiy muhabbat sharobini bizlarga ichirgil uni bu xaridor qo'liga ustma ust quyib bergil bu yerda soqiydan murod tangrining o'zidir xaridor solik qadrli tinglovchilar siz yozuvchi tohir malikning odamiylik mulki asarining birinchi faslidan parcha tingladingiz asarning davomini kelgusi dasturlarimizda tinglashingiz mumkin ola